Men senden bir narsani so'ramoqchiman. Garchi u anchayin muhim narsa bo'lsa-da, biz u haqida ko'pincha unutib qo'yamiz. Hozir bu sen mendan eshitishing mumkin bo'lgan narsalarning eng muhimi bo'lsa, ajab emas. Shuning uchun ham menga diqqat bilan quloq tut. Yosh bola kabi samimiy va chin dildan orzu qil. Go'yoki orzular ro'yobga chiqmaydi degan xunuk jumlani hech qachon eshitmagan kabi orzu qil. Sening orzularing shaksiz ushaladi, agar ular chindan ham seniki bo'lsa. Agar sen ularga ishonsang, agar ular uchun intila olsang. Orzular seni to'shakdan ko'tarib shijoat beradi, baxtiyorroq qila oladi. Axir sen qandaydir befoyda narsani orzu qila olmaysan. Orzu sening matlabing bo'lsin. Orzuing tomon ixlos va harakat bilan intilish esa maqsaddir. Maqsad muayyan tushuncha, u yo'naltirib turadi. Orzularsiz sen ko'zi ojiz kishi kabisan. Yo'lingni yo'qotishing muqarrar. Shamol yo'nalishini ko'rsatish uchungina yasalgan flyugerga aylanib qolma. Hayot oqimi qayerga uloqtirib tashlasa ham rozi xazon kabi emas, kema kabi bo'l. Orzu qil, ongli ravishda yasha, to'laqonli yasha. Shunchaki mavjud bo'lma, hayotni his etib yasha. Iltimos qilaman. Biz bu hayotga shunchaki bor bo'lish, ishlash yoki yashash uchun kurash uchun kelgan emasmiz. Biz orzu qilish va o'z navbatida yaratish uchun yaratilganmiz. Orzu qil. O'zgalarning qoshqovog'iga qarama. O'z orzularing haqida o'y sur. O'zgalar tiqishtirgan narsalar haqida emas. Orzular qanchalik kichik bo'lmasin, u bir o'zingniki. Uni amalga oshir va boshqa orzularga ko'ch. Orzu ketidan orzu, orzu ketidan orzu. Hayot shu aslida. Tushunayapsanmi? Orzu qil, iltimos qilaman. Yo'qsa sen uchun o'zgalar orzu qila boshlaydi. Ammo unda sen o'zingniki qolib, o'zgalarning hayotini yashaysan va o'zgalarning orzusini ro'yobga chiqarasan. Senga shu kerakmi? Shuning uchun yashayapsan. Nahotki qachonlardir orzu qilishni uddasidan chiqqan va sevgan kichiklik paytidagi sen shu haqida orzu qilgan bo'lsang. Quloq sol do'stim, to'xta, yugurma. Orzuing bo'lmasa baribir ulgurmaysan. Axir qayerga chopishni bilmaysan-ku. Vaqtni boy berma, vaqtni umuman sarflama. Bu sendagi eng aziz narsa. To'xta, esla, nima haqida orzu qilgan eding? Qachonlardir orzu qilgandingki u nima edi? Sen orzu qilgandingki bir kun ulg'ayasan, muvaffaqiyat qozonasan, muhim insonga aylanasan, ahamiyatli insonga. Mashhur doktor, sportchi, rassom, hatto fazogir bo'lmoqchi eding. Dunyoni kezib chiqish, ko'plab kashfiyotlar qilish, san'at asarlar yaratish va o'zingdan bir xotira qoldirishni orzu qilarding. Keyin esa nimadir bo'ldi. Ulg'ayib qolding. Bu dunyoni hech kim orzulariga ishonmagan xayolparast kishilar qurgan. Ularga shunday deyishar edi: "Bas qil endi. Bu ishing befoyda, jiddiyroq ish top." Bizni jumbushga keltiruvchi, iste'mol qiluvchi va ularning fonida selfi oladigan narsalarimiz qachonlardir kimlarnidir orzusi bo'lgan. Kimnidir aql bovar qilmas tasavvurlari edi. Kimnidir ishonchi edi. Qayerda kim bo'lishingdan qat'iy nazar orzu qil. Hali ham orzuga erishish mumkin. O'zingni taftish qilib ko'r. Inson anglash va yaratish uchun yaratilgan. U hech narsani istamasligi, hech qayerga intilmasligi mumkin emas. Bu inson fitratiga zid. Tushunayapsanmi? Hozir boshlash uchun eng qulay fursat. Kecha, ertaga yoki dushanba emas. Hozir. Eng buyuk g'oyalaringni eng mayda nuqtalarigacha orzu qilib chiq. O'z dunyoying va o'zingni o'zingga yoqqanidek tasavvur et. Avvaliga uni tasavvuringda aks ettir, fikringda aks ettir, ijoding gultojini yozib qo'y, orzu qil, inon va intil. Taslim bo'la ko'rma, hech qachon, tushunayapsanmi? Hech qachon chekinma. Orzularingga xiyonat qilma. Men
senga ishondim do'stim. Sen ham o'zingga ishon va orzu qilishni boshla.